uzatma. Darvozabon. Qayerdan yetib keldi bu Diabati? Hop, turtib yuborgan ekan. Bu shunaqa o'yin. Ali Karimi. Oho. Chap qo'lidan o'ng qo'liga shtakni olgunga qadar biroz vaqt. Alijonov. Gol! Rahmat. Bo'lar ekan-ku. O'yindan tashqari holat yo'q. Xohlagancha aylantirib ko'rishlaring mumkin. Cheran. Yaxshi uzatma. Mana endi derlikda imkoniyat. Qani zarba. Gol! Ajoyib xatti-harakat va chiroyli kombinatsiya. Zo'r hujum uyushtirishdi yigitlar. O'ng oyog'ining tavoni bilan, tashqi tomoni bilan, tavoni bilan, tashqi tomoni bilan to'pni derdikka yetkazib beryapti. Chiqib oxiri baxayr bo'lsin. Endi bu gavda bilan o'ynash mumkin. Ofsayd. Ofsayd. Ofsayd yo'qmi? Eldor qayoqqa? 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 Oh, darvoza bo'sh. Krimets. Mana bu yerda. Yo'q. Darvoza to'siniga ustuniga tegdimi? Barakasini bersin ish qilib sizlarga. Oh, tekkan ekan, tekkan ekan darvozabon ham. Ustunga bekorga qarab qo'ymadi. Rahmat aytdi shekilli mana shu yerda. Sipab o'tgan bo'lsa ham tekkan. Qana qayerda nima bo'lgan? Jaloliddin Masharipov. Uliga ham, oyog'iga ham tegmagan, qorniga tekkan, qorniga tekkan, qorniga tekkan. Yabati, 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 o'tkazmanglar, o'tkazmanglar. Bu boyagi vaziyat, qo'rqmanglar, takroran namoyish etilyapti. Chiqib oxiri baxayr bo'lsin.